Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Biz sizlarga eksklyuziv variantda dvaynashka kolyaska olib keldik. Nimasi eksklyuziv buni? Ko'p dvaynashka kolyaskalarimiz bilasizlar, qo'pol bo'ladi, yig'ilmaydi va ruchkasi oldiga o'tmaydi. Imini shu dvaynashka kolyaskamizda xohlasanglar ajratib qo'ysanglar ham bo'ladi, xohlasanglar birga yig'sanglar ham bo'ladi, xohlasanglar ruchkasini o'tkazib ishlatsanglar ham bo'ladi va shu jarayonni hozirlarga video obzor qilib beraman. Unda boshlaymiz. Bu kolyaskamizni ruchkasi o'tish jarayoni ikkita joyda knopkasi bor. Knopkasini bosamiz, o'tadi. Xohlasanglar u yoq tomonlar ishlatsanglar bo'ladi, xohlasanglar bu yoq tomonlar ishlatsanglar bo'ladi. Kolyaskamiz qishki ham yozgi bo'ladi. Kozyuklarni ochamiz, pastga tushadi, tepasi o'zini setkasi bor, yozda ishlatishingiz uchun. Va qishda ishlatmoqchi bo'lsangiz, o'zini zimli chuqurlari bo'ladi, oldi qismiga, ya'ni bolajonlikdan oyog'ini yopib ishlatsangiz bo'ladi. Yopilish qismi. Bu kolyaskamiz ham yotadigan qilsa bo'ladi, ham o'tiradigan qilsa bo'ladi. O'tiradigan holatga keladiganda ikkita yonida knopkasi bor, shuni tortamiz, o'tiradigan qismiga keldi. Va bu dvaynashka kolyaskamiz juda ham katta, 0 dan 3 yoshgacha bolalarga bemalol ishlatsangiz bo'ladi. Yotqazishlar ham juda ham oson. Yotqazganimizda ham orqasini ochsak, yozda bemalol orqalarini ochib ishlatsangiz bo'ladi. Va bu kolyaskani endi yig'ish qismiga kelamiz. Ruchkasini orqaga qaltirib yig'ayotganimizda 3 ta bunaqa bir-biriga ulab turgan narsasi bo'ladi. Bularni yechib olamiz birinchi. Oson yechiladi. Mana bu kolyaskamiz yechildi. Xohlasanglar addenni ishlatsanglar ham bo'ladi. Xohlasanglar bittasini podarkka qo'rsanglar ham bo'ladi. Knopkasini bosamiz. Mana bu holatda yig'iladi. Yig'ilganda ham juda ham ixcham va amortizatorlari bor. Balonlarda tormozlari ham bor. Yurishi ham juda ham qulay va mana bu tomonlama ishlatsanglar ham bo'ladi.